Assalomu alaykum, aziz bizani kuzatib подписчик larimiz, yaxshimisizlar? Boshlangunlaringiz xayrli, barakali bo'lsin. Bugun yana 2026 06 25 числа, xudo xohlasa, yana Gold tegirmondan yana, xudo xohlasa, guruch olishga keldik. Mana, ortyapmiz. Обычный qopda. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol bog'lanaverasizlar mana. Gold guruchlarimiz полностью boyna. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol bog'lanaverasizlar, nasib etsa. Bu guruchimiz Faxriddin akamning guruchi. Kelishtirib oldik, xudo xohlasa, 20 ming so'm puli, narxi 20 ming so'm. Mana, xudo xohlasa, teshib ko'rsatamiz. Mana, xudo xohlasa, bemalol bog'lanaverasizlar. Telefon nomerlaringizni qo'yib o'tamiz, xudo xohlasa, bemalol bog'lanaverasizlar. Oldindan sizlar bitta layk bosib, guruch olaman deb yurgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Bosgan laykingizga rozi bo'ling, katta rahmat. Sog'lik, salomat.